Putin qurolli kuchlar shtati sonini oshirdi. Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlar harbiy xizmatchilar soni 137 000 kishiga oshirildi. Bu haqida hujjat mamlakat prezidenti Vladimir Putin tomonidan imzolangan. Hujjat 2023 yil 1 yanvardan kuchga kiradi. Shunday qilib, hujjatga ko'ra, Rossiya qurolli kuchlarining vakolatli kuchi kelasi yil boshidan 2,039,758 kishi, jumladan 1,150,628 nafar harbiy xizmatchilar darajasiga belgilanadi. Bu boradagi o'z kuchini yo'qotgan deb topilgan avvalgi farmonda bu ko'rsatkich 1,902,758 tani, jumladan 1,013,628 nafar harbiy xizmatchini tashkil etgan edi. O'z kuchini yo'qotgan farmon 2018 yil 1 yanvardan kuchga kirgan. Shu bilan birga Rossiya harbiy departament chaqiruvdan butunlay voz kechishni rejalashtiryapti. Rossiya mudofa vaziri Sergey Shoyguning ma'lum qilishicha, 2015 yil yakuniga ko'ra Rossiya qurolli kuchlarida shartnoma bo'yicha harbiy xizmatchilar soni 352 000 kishiga yetgan va birinchi marta harbiy xizmatni o'tagan askarlar va dengizchilar sonidan oshib ketgan. Ya'ni 297 000 kishi. Shuningdek, qo'shinlarda 270 mingdan yaqin ofitser, 1 ming harbiy dengiz floti, daryo flotlari va qirg'oq qo'riqlash qo'shinlari yoki bir qator mamlakatlarning oxirgi tuzilmalaridagi harbiy xizmatchilarning harbiy unvoni va kema harbiy unvoni ta'xir va proporshi harbiy unvon qurolli kuchlari va boshqa kuch tizilmalaridagi toifa ta'xirlari bor edi. Rossiya Federatsiyasi Mudofa vazirligining 2019-2025 yillarga mo'ljallangan faoliyati rejasi loyihasi shartnoma bo'yicha harbiy xizmatchilar sonini 2025 yil oxiriga kelib 475,6 000 kishiga oshirishni nazarda tutadi.